kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Shukrullo Isroilov endi zo'rtavada ishlamaydi sarlavhasi ostida xabarlar tarqalib, katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda xabar berilishicha, Shukrullo Isroilov endi zo'rtavada ishlamaydi. Telekanal ma'muriyati nojo'ya vaziyat bilan bog'liq muammo sabab uni ishdan bo'shatishga qaror qilgan. Live TV tarqatgan xabarga ko'ra, Shukrullo Isroilov endi efirlarda ko'rinmaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, ichki ishlar organlari munosabat bildirilish ham kutilayotgan ekan deyiladi ijtimoiy tarmoqda tarqatilgan xabarda. Lekin hozircha Shukrullo Isroilov ham, telekanal ma'muriyati ham ushbu holatga munosabat bildirmadi.